Ko'pdan beri xotinga aliment to'lamayapman-u. Ustini yozib ol, hozir kelib olib qo'yib ketishadi, qarab qo'yishadi keyin. Voy, singlim shunaqa zo'r narsalar beribdi. Hidini zo'rligini qara buni. Voy voy, eshikman. Uf, shu payt kim keldi? Voy voy voy, kim ekan, tinchlikmi? Voy, Behruzku. Ha, bola. Oyi, oyi, man tez bekiting, oyi. Ha, nima, tinchlikmi, nima bo'ldi? Oyi, man uchun вообще vaqtim yo'q, tez bekiting mana, bekiting. Manga qara, tinchlikmi, butunni o'ldirib qo'ymadingmi? Yo'q, oyi, 1 yildan beri xotinga aliment to'lamayapman-u. Ustini yozib ol, hozir kelib olib qo'yib ketishadi, qarab qo'yishadi keyin. Ay, o'lmasam nimaga yozadi? Ey, oyi, bo'la qolsangizchi. Voy, to'xta. Oyi, bo'ling, tez mani bekiting, oyi. Pastga bekiting, ustimga narsa olib oyi. Voy, to'xta, dovdirab qoldim, hozir, hozir. Voy voy, xudoyim ey, nimaga kim kelyapti orqangdan qidirib? Ey xudoyim ey, vaqtida bermaysan o'sha alimentini. Voy, ey xudoyim ey, hozir, bolam, hozir, hozir bekitaman sani. Topolmasmikan sani? Hozir, hozir. Voy xudoyim ey, uf, voy, topolmasa. Voy, ular kelsa kuchugi bilan keladi-ku, bolam. Voy, nozi joyingni.